Mesela 100 yıl oldingi, 200 yıl oldingi aniq manbalar var bu atlarning qanaqa bo'lganligi to'g'risida. 400 yil, 500 yil oldingi ilmiy asarlarda, adabiy asarlarda mana shunaqa bir nimalarda topiladi. Kamroq bo'lsa ham bor. Demak, 200 yil, 300 yil oldingi bu otlarni dunyodagi nufuzi sobiq ittifoq davridagi nufuzidan baland bo'lgan. Ya'ni 1970 yil, 60 yilda bu otlar yuksak cho'qqini zabt etgan bo'lsa, shu yerdagi nuqtai nazardan kelib chiqib nisbatan 1800 yillarda bu otlarning nufuzi 1900 yilning boshlarida bu otlarning nufuzi balandroq bo'lgan. Bu otlardan naslini yaxshilash uchun foydalanilgan. Yevropa ham foydalangan. Bir manbalarda keladiki, o'sha 1890 yil, 1900 yillarda hatto o'sha hozirgi zamonaviy Germaniya hududiga ham olib ketilgan degan ma'lumotlar bor. Endi iskajonli yalig ma'lumotlar, lekin shunaqa ma'lumotlar bor. Qorachay, Cherkes, Kabardin, Balkar otlari qardosh ot hisoblanadi bu otlarga degan ma'lumotlar bor. Ya'ni kechagi sobiq ittifoq razval bo'lgandagi otlarni eksteriyerini ko'rib bugungi qorabayirlarni shunday solishtirish ta o'ziga yarasha bu yerda ilmiy professional podxod bo'lish kerak. Nima uchun? Mana bu kitob, mana bu kitob davlat naslchilik kitobi. Qorabayir otlarining davlat naslchilik kitobi. 4-chi tom. Mana shu yerda 30 bosh ayg'irni suratlari bor. Endi shu O'zbekistonda. Bu O'zbekistonda, O'zbekistondagi ayg'irlar. Endi mana shu ayg'irlarni surishtiradigan bo'lsak, qarasak, shu ayg'irlarni ya'ni zamonaviy ot sporti asosiy maqsad bo'lib qolgan. Qorabayir ot zavodida. Zamonaviy ot sportiga moslashtirish birinchi maqsadiga aylanib qolgan. Buni asosiy genofondini saqlab qolish, o'zini eksteriyerlarini o'zini o'zligi bilan saqlab qolib rivojlantirish emas, ot sportiga moslashtirishga qattiq kirishilgan. Shuni hisobiga bu otlarga qon qo'yilgan. Donskoy kazaklarining otining qoni qo'yilgan, ingliz toza qonlisini, arab otlarini qo'yilgan. Albatta, bular bilan yaxshilashga harakat qilingan. Men bu narsani noto'g'ri demayman, yaxshi. Ammo haqiqiy sof o'sha eski amirlikdan qolgan, eski ota-bobomizdan qolgan otlarni ozgina tipini ozgina o'zgartirgan. Kam qovurg'alik otlar ko'paygan. Ot sportini o'sha poyga yo'nalishiga moslashtirishga harakat qilingan. Shu maqsadga erishilgan. Chunki 20-30 yil shunga harakat qilingandan keyin seleksiya natijasini ko'rsatadi. Shuning uchun bugungi kunda xalqimizning qo'lida saqlanib qolgan otlarning ichidan, sog'imizning qo'lida saqlanib qolgan yaxshi namunalardan tarqalib kelayotgan otlar nasl davlat naslchilik kitobidagi otni eksteriyeriga ozgina to'g'ri kelmasligi ba'zi bir jihatlarini. Bu degani qorabayir emas degani emas. Maqsad qanday bo'lsa, maqsad oldingi qanaqa qo'yilsa, natija shunaqa bo'ladi. Qorabayir otlari umuman dunyo merkazida o'rta bo'ylik ot hisoblanadi. O'rta bo'ylik ot hisoblanadi. Lekin bu otlarni yiriklashtirish yoki maydalashtirish albatta seleksionerning qo'lida. Bugungi kunga kelib biz yirik namunali otlarni qidirsak topamiz. Masalan, bor-ku mana, masalan, har bir xalqning o'rtacha statistik o'lchovlari bor. Masalan, dunyoda Xitoy xalqining bo'yi, o'rtacha bo'yi bor. Masalan, o'sha 1000 ta, 10 mingta, 100 mingtasini o'lchab, o'sha songa bo'lingandan keyin o'rtacha bo'yi bas chiqadi. Skandinaviya, ya'ni shimolda joylashgan Finlandiya, Norvegiya, ularning bo'yi yirikroq bo'ladi. O'rtacha bo'yli yirikroq bo'ladi. Lekin bu degani Skandinaviyada kalta odam yo'q degani emas. Xitoyda bo'yi uzun odam yo'q degani emas. Seleksiyani yo'lga qo'yish uchun bugungi zamon talabidan kelib chiqib ishlanadi. 50 yil oldin zamonda mamlakatda O'rta Osiyoda yirik otga talab bo'lmagan. O'sha biri 55 bilan biri 60 santimetrning oralig'idagi otga talab kuchli bo'lgan. Hamma shunaqa otni xohlagan. Gigant otlar 90-yinchi yillarda kirib keldi. 80-yinchi yilning oxirlari, 90-yinchi yillarning boshlarida kirib keldi. Odamlar ko'rib shunga havas qilib, yaxshi ko'rib katta otlarni xarid qilish boshlandi. Mana bugun bozorning talabi shunaqa bo'lib qoldi. Lekin o'sha 90-yinchi yil, 2000-yinchi yillarda esa bu bozorni talabiga taklif qilib bera oladigan xo'jalik qolmadi. Ot zavodlari qolmadi. Buni ustida ishlaydigan mutaxassislar qolmadi. Buni nazorat qiladigan davlat idoralari organlari qolmadi. Masalan, Qishloq xo'jaligi vazirligida turib, bugungi bozor statistikasini o'rganib, marketologlari
Bazar şunarsları bazarını örgenip at zavodlarına talep koymadı. Atlarının boyunu 1.65'e çıkarınlar diye talep koymadı. Düşünüyorsunuz mı? Yani talep bugünden gelin talepke kadar hareket buladı. Bugün 1.67, 1.75 cm'lik atını körüp bazı bir mütehassisler ne kadar yok. Karabayarının boyu 1.60 geçe buluş gerek. Bu karabayar mas degen fikir. Bu düşünüyor musun bana? Mesela ya ilmi, bütün bir umur ilim bilen yürüyen adam bazen ameliyattan uzaklaşadı. Ameliyatı taklif kıladırken mecmualar bulmaydı. İktisadi ahval ya uzaklaşadı. Başka buladı. Herkıl sebepler buladı. Şunu bir hesabı ki bazen bir yeri girak namunanı görse ya karabayar unaka bulmaydı ya munaka buladı. Ya munaka bulmaydı unaka buladı degen fikirler cüdeyim kopayıp gitken. Şunda mesela bugün hazır şu keçeyi gündüzde bizden ayırlarımızın ham bura 60 cm'den kattası diğerli yok. Bitti iki tane apke geldik, onlar hem kitti. Onlar hem iltimas kıp apke geldik, faydalanıyor ikişlerinin ballarını alış gidip. Lekin bana şu atlarının balları üçüncü boğum, törtüncü boğum gibi barıp, bura 70 cm'ye geçe kurtarılışı mümkün. Bu işini kılınsa, bunun neticesi buladı Allah kalası. Umman Karabayır doğrusu biraz malumat verdik, şimdi elbette mecmua Karabayır açılık mecmuası bugünden kegin, asasi maksadı şu atlarının nüfuzunu kurtarış bugünden kegin. Elbette bu atlar doğrusu kısaca malumat verişimiz gerek. Karabayır atlarının en asasi hususiyetlerden biri bu cengavar at hesaplanadı. İşte cengavar at bugünü üçün hem ulah köpkere bu cengavar at sportu bugünü üçün. Bana şu sportke cüde hem bu at maskigen ve o kemberçes bağlıq. Karabayır deseniz köpker, köpker deseniz Karabayır'ın düşünüş ve aslı halkımızda bu adi halge aylanı ben bugün. Bugün günde ulah köpkere meselesi de hem cüde köp ihtilaflar var, bahs, münazeler var. Keçe bana bu televizyonda kimdi o? İyi gitme, başlavuç iyi gitme. Emirhan. Emirhan. Kursat onun namını mı? Açıkçası gibi yaklaşamız. Açıkçası gibi yaklaşamız. Şimdi bana kursatı boptu, elbette yakşı. Bu meselenin kurtarışı hem yakşı. Çünkü dolzarp mesele, muammali mesele, bahs münazalarına sebep buluyordukken mesele. Lekin o şehirde bazı bir malumatlar ki azgın itirazım var. Mesela o şey Ulah Kopkarı'daki cerahat doğrusu, cerahat kekilediğim bu sek. Dünyada her bir narsa nispeten alınadı. Nisbilik nazaryası var. Mesela Afrika'da hakkı rivojlanmaydı. Mesela. Lekin bu Afrikanistler hakkı oynanmaydı degenemez. İşte tabii muhut, şarait. Ve şimdi okşap statistik malumatlar hem nispeten alınadı. Bir zamanlarda, bir davrlarda ya ki bu mesela bana bugün az Afganistan'da onlar da tinçlik bulsun, koşunu memleket, kardeş halklar ile ömteskinde tinçlik bulsun. Mesela Uzbekistan'da az bitti adamını nabut buluşu tragediye de bu, musibet. Bütün memleket, bir sportmenini mesela grubu öldürüp geçişti. Biz bütün memleket ayakta durdu. Uzbekistan Respublikasının baş prokuroru kelyapti, bayonot beryapti. Lekin notinch bo'lgan mamlakatda yuzlab, minglab odamlar o'lib ketadi. Bu degani yerda insonning qadri yo'q degani emas, vaziyat, obstanovka va hokazo. Shundan kelib chiqadi statistik ma'lumotlar. Bugun ot sportiga taalluqli bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'lmagan insonlar, masalan, umuman ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy masalalarda bilim saviyasiga ega bo'lmagan odamlar chiqib bir masalalarni muhokama qiladigan bo'lib qoldi. Bu kursatuvni oborayotganlar ham taklif qilayotgan odamlarini kim u, qanaqa bilimga, qanaqa saviyaga, qanaqa ma'lumotga ega, shu sohada savol bersak, 20 million odam tomoshabin ko'rsa, shularning fikrini yo u yoqqa yo buradigan masalaga taklif qilingan odamlar shu sohani yetuk mutaxassislari emas. Yetuk mutaxassislari emas. Nima bo'ladi natijada? Natijada xalqning ichida ixtilof kelib chiqadi. Kimdir turib aytadi, palon domla aytdi, bunday dedi, palon sportchi aytdi, bunday dedi, spor ko'payib ketadi. Shuning uchun men iltimos qilardimki, endi mana shu Amirxonmi, boshqasimi ko'rsatuv tayyorlayapsizmi? Siz show qilib, qiziq qilib, hammaga, faqat hammani hali nima deydi, qisqagina olqishiga sazovor bo'lish emas, maqsadli bo'lish kerak bu narsa. Taklif qilinayotgan odamlar sohaning mutaxassisi bo'lish kerak. Yo bo'lmasa aytish kerak. Bu yigit havaskor, havaskorni fikrini beryapti sizlarga deb. Umuman olganda ot sportida Uloq Ko'pkarida jarohat boshqa sportdan ko'ra kam. Shuncha otni bir joyga yig'ilishi, shuncha otni jangovar sportda aralashib turgan joyida turib travma kam. Sportmenning o'limiga keladigan bo'lsak,
Farg'ona, Andijon, Namangan, Toshkent viloyati, Toshkent shahri, Sirdaryo, Jizzax. Aniq bilamiz. Mana shu oxirgi 5 yil ichida bitta sportchimiz halok bo'ldi. Bitta sportchimiz olamdan o'tdi. Alloh ko'p ko'rdi. U ham Gulistonda, Alloh rahmat qilsin, Ibrohim degan yigit. 5 yil ichida salkam 20 million kontingent aholi bor hududda. Endi otti sonini, chavandozlar sonida adashishim mumkin. Juda katta kalitsivada, katta miqdorda bo'lgan chavandoz muxlislari bo'lgan joyda bitta o'lim hodisasi qayd etildi. U ham texnika xavfsizligiga rioya qilmaganligi uchun, ya'niki yangi o'rgatilayotgan donon bilan, yosh toy bilan uloq ko'pkari chopaman deb o'zini o'zi jarohatlab qo'yib nobud bo'ldi. Demoqchi bo'lganimki, bu unaqa travma, jarohat ko'p oladigan sport emas unaqa ko'p. Ba'zi bir sportlarda, jakeylarda halokat, bu halok bo'lish statistikasi biznikidan bir necha barobar ko'p. Vaholanki, bu dunyoda eng zamonaviy stadionlar, zamonaviy tribunalar, zamonaviy shart-sharoitlar, zamonaviy epikirovkalar bo'lgan taqdirda ham jakey bilasizlar poyga. Poyga, ot sportining poygasida 5 yilga 20 millionlik kontingent yashaydigan joydagi huddagi musobaqani siz bir tahlil qilib ko'ringchi. Alloh ko'pkaridan juda ko'p. Endi otni jarohatlanishiga keladigan bo'lsak, ot masalasida. Ot sportining konkurda ham, poloda ham, poyga yo'nalishida ham bizga o'xshab, uloq ko'plarga o'xshab 27 yosh, 30 yosh, 25 yosh, 20 yoshgacha uloq sportda shug'ullanib yurganlar juda kamdan kam. 27 yoshda edim, kobra o'lgani kobra, mana qamashida kobra bor edi, 27 yoshda dedimi? 29 yoshdami? 29 yoshda ko'pkar chopdi. Va shunga o'xshagan misollar juda ham ko'p. Endi uloq ko'pkaridagi otlarga munosabat to'g'risiga kelsak, to'g'ri, sport jangovar sport turi, og'irroq sport turi. Ammo sportdan keyin u otga bo'lgan munosabat juda boshqacha. Ya'ni bir odam butunlay o'sha ot bilan birga bo'lib, otni o'sha charchagan bo'lsa, dam oltirishi, xordiq chiqarishi, jarohat olgan bo'lsa, muolaja qilinishi va hokazo, va hokazo, va hokazo. Endi salbiy taraflari ham bor. Faqat ijobiy tarafini, faqat yaxshi tarafini aytishimiz bu obyektiv baho bo'lmaydi. Salbiy taraflari ham bor, ammo bir narsaga e'tibor berish kerakki, uloq ko'pkarining qonun qoidasida o'sha chavandozlarni, otvozlarni qilayotgan ishlaridagi noo'rin xatti-harakatlari oqlanmaydi bu. Uloq ko'pkarining qonun qoidasi oqlanmaydi. Uloq ko'pkarining fidoilari tomonidan, bunga mas'ul bo'lgan hakamlar va bunga mas'ul bo'lgan shaxslar tomonidan qoralanadigan masalalar. Otni boyagi boshiga urishi, birovni haqorat qilishi, boshqa chavandozga zulm qilinishi, otni me'yordan ko'p chopilishi, buni hammasi agar uloq ko'pkarini hakamlar hay'ati deb hisoblasak, oqsoqollar, qariyalar, professionallar, murabbiylar va hokazo, shularni jamoasiga qo'yadigan bo'lsak, barchasi bir ovozdan qoralaydigan masala. Va uning qonun qoidasida ham bu narsalarga qarshi jarima, chora ko'rinishlar hammasi nazarda tutilgan. Uloq ko'pkarining qonun qoidasi yozilgan. O'sha kechagi o'sha ko'rsatuvda bo'lgan, men to'liq ko'rganim yo'q ko'rsatuvni. Bir fragmentini tashlashdi va ko'rsatuv to'g'risida ma'lumot berib o'tishdi. Albatta, hammamiz musulmonmiz, alhamdulillah. Islom diniga e'tiqod qilamiz va orzu qilamizki, bu dunyoda ham munosib hayot kechirib, avvalo o'sha Allohni rizo qiladigan hayot kechirib, ota-onamizni, yor do'stlarimizni, bilganlarimizni, vatandoshlarimizni barchalarini rizo qilib, munosib bir hayot kechirib o'tishni orzu qilamiz hammamiz. Va albatta bu narsada eng go'zal hayotni bizga yo'l ko'rsatib beradigan va alhamdulillah muqaddas dinimiz Islom dini. Va Islom diniga kimda kim sidqi dildan sof Islom diniga e'tiqod qilib yashagan bo'lsa, mana olamdan o'tganiga ming yillar, asrlar bo'lgan bo'lsa ham hali ehtiromda. Bunga misol juda ham ko'p. Vatandoshlarimizning ichida bunaqa insonlar juda ko'p. Har bir qishloqqa borsangiz, bir ziyoratgoh bor. Qadimiy qishloqlarga borsangiz, ziyoratgohlar bor. Mana biz Mojar qishlog'idanmiz, Nurato tog'ida joylashgan, Jizzax viloyatini Forish tumanida. Aslida o'sha eskida qadimida o'sha Nurotoliklar deyilgan. Hozir o'sha Nurato tog' yong'oq qo'riqxonasi aynan bizning qishloqda joylashgan. Shu qishlog'imizda ham Zaynul Obidin degan bir mo'tabar zotning qabri bor. Tamam, ziyorat qilaman. U inson nima uchun mo'tabar?
Ne bu için yıllar, asırlar devamında o insanı aziz deb bilişadi, ziyaret kılışadı, hakkıya dua kıladı. Çünkü İslam'a itikad kıyan. Şunun için hulqi ham, adabı ham, dini ham, hemen asas güzel bugün. Xuddi shunday biz ham İslam diniga e'tiqod qilganday, shunday bir güzel hayat geçirişini arzu qilamiz ve inşallahü kerim dinimizga e'tiqod qilamiz, amal qilishga harakat qilamiz. Lekin bugün bazı bir masalalarda men o'sha dini masaladagi ilmga ega bo'lgan insonlarni musulmonlarni ummatni g'amini yeb, musulmon ummatlar gunohkor bo'lmasin deb bildirayotgan e'tirozlariga guvoh bo'lyapman, ko'ryapman. Shunaqa kecha o'sha nimada ko'rsatuvda u kishini bilmayman, domlanib. Avvalo ishlariga muvaffaqiyat, din yo'lida hormay tolmay xizmat qilsin, Allohni rizo qilishga harakat qilsin inshaalloh. Shu yerda shariatimizda Alloh ko'pkor durust emas debdi. Bizning shariatimizni bizga tushuntirishlaricha o'zimiz kitoblardan, manbalardan ko'rishimiz belgilaydigan narsa muqaddas Qur'on va hadis. Muqaddas Qur'on bilan hadis bilan shariatimiz belgilanadi. Endi Qur'on bilan hadisda yo'q masalalarni ulamolar, olimlar muhokama qilishib, ko'rib, ummat uchun foydali bo'lgan, jamiyat uchun foydali bo'lgan, millat uchun foydali bo'lgan, butun dunyo musulmonlari uchun foydali bo'lgan qarorni, ya'ni ularni oxiratiga zarar bermasdan, dunyolari uchun ham foydali bo'lgan qaror qabul qilib, shu fatvo e'lon qilinadi. Oxirgi 50 yilda xalqimizni yilqidan, otdan uzoqlashdi. Umumiy olganda 1950-yildan beri uzoqlashib boshlandi. Ilm fan taraqqiyot, texnika taraqqiyoti, hamma texnikaga murojaat qilib boshladi, texnikaga muhabbat oshdi. Hozir har bir uyda, har bir xonadonda, har bir xonadon vakilini orzusi bor. O'rta hol bo'lsa, uyida Nexus'i bo'lsa, Malibu mingisi keladi. Malibusi bo'lsa, Captiva mingisi keladi. Ya'niki insonda markabga bo'lgan intilish bor. Markabga, ya'ni markab, mashina markab. Lekin shuni 100 yil oldin xalqimizda o'sha markab o'rnini ot egallagan. Otni uyda oti bo'lsa zo'rrog'ini xohlagan. Shuni hisobiga seleksiya rivojlangan, talab bo'lgan. Har bir amaldor, har bir zodagon, har bir tadbirkor, har bir puldor yaxshiroq ot olishga harakat qilgan. Shunga yarasha seleksiya bo'lgan, shunga yarasha shug'ullanishgan, yaxshiroq ot yetishtirib berishgan. O'g'liga masalan ot olib bergan. Bugun mana shu mashina bo'layotgan, bo'layotgan ishlar bir asr oldin ot bilan bo'lgan. Tabii bugungi domlalar mashinani yaxshiroq biladi otdan ko'ra. Bugungi masalan boya kechagi murojaat qilgan insonimiz ham mashinani yaxshi biladi. Ha, Malibu'ni ko'rsa zo'r. Ba'zi bir insonlar kuzovini ko'rib kraskalangan ekan, kraskalanmagan ekan deydi. Vaholanki usta biladigan narsa u, lekin oddiy xalq ham biladi. Nima uchun? Ehtiyoj bor, shu narsada ilm bor, ilmga ehtiyoj bor, o'rganilyapti. Bugun yilqichilik va ot sporti jamiyatimizdan uzilgani uchun bu masalada kelib birdaniga har xil gaplarni gapirish noo'rin bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni hadislari, sunnatlaridan chavandozlarda ham keltiriladigan masalalar bor, dalillar bor. Rasul akram sollallohu alayhi va sallam farzandingizga chavandozlikni o'rgating deb buyurganlar. Suzishni o'rgating degan, kamondan o'qishni o'rgating deb bu buyurilganlar. Endi bugun qat'iy amal qilishimiz kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tavsiya qilib qo'yganlari yo'q deb buyurganlar deb harakat qiladigan bo'lsak, chavandozlikda farzandlarimizni chavandoz bo'lishida eng katta hissasini qo'shayotgan sport turi shu bo'lsa, millatni, xalqni ichida statistika apros olib boradigan bo'lsak, 100 tadan bir donasi ot sportini klassik turiga qilishi mumkin. 100 tadan bittasi. Ot sportining klassik turlari nima bu? Bu konkur, uch kurash va viska. Viska degani chiroyli otdan chiqib faqat yurib berasiz. Ot o'zini mahobatini, chiroyligini ko'rsatib beradigan narsa. Faqatgina 1% qiziqishi mumkin. Poytaxtda ko'proq bo'lishi mumkin poytaxtda. Lekin umumiy 35 million xalqimizni ichidan hisoblaydigan bo'lsak 1% otga qiziqqanlar. Qolgan 90% dan ziyodi, salkam 99-98% ga yaqini Alloh ko'pkariga qiziqadi. Mana shu sport turi tufayli Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bitta buyrug'i bajarilyapti musulmonlardan. Kimdir bilib ixlos bilan, kimdir bilmay qilyapti, ammo bajarilyapti. Ot minishni o'rganyapti. Endi ikkinchi masalasiga keladigan bo'lsak, Alloh ko'pkari minadigan, otni mingan chavandozlarda biz o'zimizni tajribamizdan kelib chiqadigan bo'lsak, bu insonni juda ruhan tetik qiladigan sport, ot sporti. Inson otga mingandan keyin tabiiy yerdan oyoq uziladi. Va o'zi bahaybat bo'lgan, uni kuchi qudrati juda ham katta bo'lgan hayvonni o'ziga bo'yinsundiradi.
Bu bilan o ruhan tetikleşedi. O bitti mahlukunu, bitti katta mahlukunu özgü boyunsundurgenden kegin. Aslında o günde at mahluk deseyen boladı. Bugün biz buğrunu mahluk desek, ayıkını mahluk deydigen bulsak, at onlardan hem küçülü. Burada bitti kural var, cağı var, tişleydi. Atta üçte kuralı var. Atını aldı tüyağı, öldüredigen zarbagi yege. Arka tüyağını yapırma zaman boladı indi bunu, hemen biledi. Temirlerini tepsi sindiredi. Atını cağı burnu giden kemmez. Buru suyaginizin sindirmesi gibi mümkün. At bir çileken de suyagilerini sindirtme şeydi. Şundaki derecede kudretli hayvanını boyun sindirgen o şey yiğitlerimiz, oğullarımız, farzantlarımız özüde ruhan tetiklik kıskıladı. O yani ki dünyanın başkası boladı degen hissiyat payda boladı bunda. Onda özüde işanç payda boladı. Hani indi cangavarlık, Müslüman adam hem vakit vatanını himayesi, dinini himayesi, ailenin şanını himayesi bu natinç zamanda elbette farzantlar bugün zabardast bu terbiyeleniş gerek. Bugün bizi cemiyetimizde yengil gelip bir terbiyeleniş küçeyip gitti. Arzu havas artistlikke, sanatkarlıkke küçeyip gitti. Hamma çıksa artist bulsa, kızıkçı bulsa, askerçi bulsa, koşukçı bulsa, kinoda rol oynası başka. Bu şuna kadar saha ki Kullas kalan mesela min özüm zabardast yigitlerini bu sahadan yirağrağı bulup sportman şugullanıge tavsiye kılamın. O şu sportu bittiyse bana şu ulah köpkarı buladı. Bana şu at çapış buladı. Şimdi ulah köpkarın içinde atlarımızın cengavar ruhta terbiyeleydigen farzandlarımız cengavar ruhta terbiyeleydigen sport turlarını bittiyse ve yeganası dese buladı. Bu bana şu ulah köpkarı. Ulah köpkarını bugün ben mutlaka aklap bu ideal sport turu. Bunaqa sport turi yo'q, bu juda ham chiroyli, juda ham hamma tarafdan halol, pokiza, to'g'ri deb aytmayapman. Ammo uning ichida bo'layotgan narushaniyalar bor, qoida buzarliklar bor. Lekin men nima demoqchimanki, bugungi kunda jamiyatimizda biz chiqib balandparvoz gaplar bilan, baralla ovoz bilan Qorabayir milliy iftixorimiz, Qorabayir ming yillik tarixga ega, Qorabayir bizning otimiz deb men xursandman. Xalqimiz o'sha milliy kadir kımmatımızın, milli kadiriyatını, milli mahsulların kadirge yetişi bu inşallah bizim şey birinci maksadımız idi. Halkımızın şu atki bugün muhabbetini aşırış. Ve elhamdülillah bugün cüde köp müracaatlar böyle yaptı. Qorabayir orası da yakışız, icabi fikirler. Lekin şu atlarını saklanıp kalışı ki, kaysi sporttur sebep? Ulah köpkarı sebep. Bugün Qorabayir otlarini mamlakatimizda bugun bizga seleksionerlarga bugun mamlakat shu otlarni genofondan saqlash uchun qayta tiklash uchun oladigan namunalarni yetkazib berganlar o'sha fidoi xalqimiz. O'sha fidoi otvozlarimiz. Shunday davrlar bo'ldi, o'zimiz ichida yurganmiz. O'sha bozordan borib 1 kilo makka jo'xori, 1 kilo arpa, 1 kilo bug'doy olganini uyga olib kelib teng bo'lib yarmini bo'g'a farzandlariga, yarmini otiga yedirgan fidoi insonlar bo'ldi. Biz uni ko'rdik, eshitdik bu narsani. Ana o'shalar bugun bizga mamlakat, davlat Qorabayirni tiklash kerak degan joyda mana Qorabayir deb berayotgan shu xalqimiz. Bu xalqimiz esa o'zini ovutib turgan, charchab, tinkasi qurib moddiy qiyinchiliklarga uchrab, pulsiz qolgan paytda bu otni boqayotganda shunday ko'ziga, xayoliga uloq ko'pkaridagi chavandozlar minib, maza qilib, rohatlanib, xursand qilib yurgan narsasi o'sha mashaqqatlarni yuvdi. Bugun agar bozor iqtisodiyotini, tamoyillarini yaxshi bilsa, o'sha insonlar uyqusirab turib gapiraveradigan insonlar 35 million aholimiz ko'rayotgan ko'rsatuvlarda tavakkal tavakkal og'zini bir chetdan qo'yib yuborib qahramonlik ko'rsatmoqchi bo'lish kerak emas. Bu qahramonlikda endi hammaga qarshi gapirsang, bir qahramonsan o'zingcha. Allohdan qo'rqib bu narsalarning tayiga yet, inson o'sha kuni o'sha ko'rsatuvdan chiqib bu narsani esdan chiqarganlar bor ichida. Yana 10 yil bu narsani eslamaydi. Yana ko'rsatuv bo'lib qolsa kelib qahramonlik qilmoqchi bo'ladi. Ummatni g'amini yer ekansan. Nega tayiga yetmaysan? Nega tayiga yetmaysan? Albatta bugun musulmonlar boyagiga noxolis bo'ladigan bo'lsa, biz ham shunday olimlarni bilamiz, shunday ulamolarni bilamiz, ular kelib aytayaptiki, ko'pkar chopinglar. Biz o'zimiz eshitganmiz, palon piston ulamoni bu odamning darajasi juda yuqori, u inson Makka da, Madinada
juda ham katta martabaga erishgan, aziz bo'lgan insonlar, baqiy qabristoniga ko'milgan yo palon joyga ko'milgan. Tushunyapsizmi? Uni insonni martabasini ko'tarsangiz, olimlik, ilm darajasi bugun turib pishtirmadan gapirayotgan ba'zi bir insonlardan juda ulug'. Shu insonlar ko'rib musulmonlarga tavsiya qilar edimki, mana shu sport bilan shug'ullanishini, mana shu ishni qilishlarini, bu juda ham musulmonlarni ruhan tetik, jangovar qilib tarbiyalar ekan deb tavsiya qilganlari ham bor. Bu o'sha narsani ushlab olib, manqurtlarcha yondashib, bugun biz tanqidlarni noto'g'ri tushunib, boshqa qilib darrov unga salbiy fikr bildirish niyatida emasmiz. Bugun kimgadir bugun to'g'ri kelib qolib gapirayotgan bo'lsa, biz buni 25 yil bo'ldi, 15-16 yoshimizdan beri bu masala bahs munozaraning ichida kelyapmiz. Ba'zan tushkunlikka tushib qolamiz. Nahot biz Allohni rizo qilmaydigan amalni qilib yurgan bo'lsak deb. Ba'zan ruhan ko'tarilamizki, biz aynan ummat uchun kerakli bo'lgan bir narsani saqlab turibmiz. Islom uchun kerakli bo'lgan kun kelib musulmonlar ana shunday jangovar otlarga ehtiyoj sezganda, ana shunday jangovar otlar kerak bo'lganda, aynan mana shu sport turi, mana shu uloq ko'pkari tarbiyalagan otlarga ehtiyoj bo'ladi. Chunki dunyoda biron bir sport turi, men bu narsani endi o'zimni dunyo qarashim, bilganim, farazimdan meni fikrim bu, biron bir sport turi otlarni uloq ko'pkardek jangovar qilib tarbiyalamaydi. Uloq ko'pkarining ichida biz to'da deymiz, qayerdadir qalin deyiladi, qayerdadir gala deyiladi. Lekin o'sha otlarni, ya'ni o'sha sovrin uchun talashayotgan jarayonida uloqni katta kichikligidan 1000 ot yig'ilgan bo'lsa, 200-300 ot bir sovrin uchun talashgan joyda haqiqiy zabardast inson sportsmen bo'lgandan keyin albatta u o'ziga yarashalik nima deydi, dag'al, qo'polroq bo'ladi, tabiiy bu. Buni hammamiz bilamiz. Sportsmen artistga o'xshagan yuvelirni bo'la olmaydi-ku. Bunaqa bu sportsmen. U yerda baqir chaqirlar, dag'al tovushlar, xatti harakatlar, haligi boyagi ukasi bilan harakat qilayotganda ukasi bir xato qilib qo'ysa, ukasini bir urib qo'yishlar bor-da bu narsa, tan olish kerak. Hatto ba'zi bir chavandozlar bir-biri bilan talashib qolsa, bir mush urib qo'yadi bir-birini. Shu narsani olib, shular rasmga olib, videoga olib, mana uloq ko'pkarida palon bo'lyapti. Va baraka topkur. Bir mush urgan ikkitasi bir-biri bilan kelishib ketadi. Bu ko'pkarga ot minib chiqdingmi? Sen sportsmensan. Sen zabardast yigitsan. Sen chavandozsan. Sen polvonsan. Polvonlikni da'vo qilyapsan. Xalq seni polvon deb biladi. Sen bir mush yeganing uchun ikkinchi narsa bo'lmaysan. Avvalo bu narsaga qarshiman zulmga. Men eng ashaddiy bu narsaga qarshi bo'lgan insonlarning bittasiman. Urush janjalga o'zlaring ham bilasizlar, guvohsizlar, bunga juda qarshiman. Lekin ana bu yerda kirayotgan ichida ringni ichida tangalatib 12 raund bir-birini ham uryapti-ku. Bu yerda jahl chiqqan vaqtda bir-birini bir turtib qo'yishi mumkin, o'zlari kelishib oladi. Ana shu baqir chaqir jarayonda otlarni psixikasi tayyorlanyapti shu narsaga. Bu otlar baqir chaqir, janjal va to'polonga. Masalan, oddiy bugun mana Milliy gvardiya tashkil qilindi. Ularning ichida jamoat tartibini saqlash bo'limi bor. Endi boyaga aytganimizdek futbolda yo bo'lmasam boshqa bir yoshlar har xil shart-sharoit bilan bir ommaviy tartibsizlik kelib chiqishi mumkin. To'g'rimi? O'sha ommaviy tartibsizlikni har kun Milliy gvardiya keltirib chiqara olmaydi-ku. Har kun Milliy gvardiya otlarni trenirovka qildirish uchun tartibsizlik keltirib chiqara olmaydi. Lekin ana shunaqa tartibsizlikda ot o'zini xotirjam, ustiga chavandozni aytganini bajarishga tarbiyalaydigan sport turi qaysi sport turi? Aytinglarchi, qaysi boshqa sport turi otni shunday tayyorlanadi? Qaysi boshqa sport turi baqir chaqirga, olovga, suvga, masalan, bo'lyapti. Alhamdulillah, yurtimiz tinch, iloyim tinch bo'lsin. Tinchlik, xotirjamlikda progress, taraqqiyot, rivojlanish, sog'lom fikr, erkin fikr hammasi mana shuni orqasidan, shuni sharofatidan bo'ladi. Bunda shubha yo'q inshaalloh. Bundan minnatdormiz. Avvalo Allohga shukr qilamiz, Allohga hamd aytamizki, tinchlikni bizni diyorga, bizni xalqqa nasib qilgani uchun. Lekin boshqa mamlakatlarda masalan musurni yashiklarni yoqadi, ag'daradi, otlar guv hurkib ustiga chavandozga bo'yinsunmay qochib ketyapti. Shu narsaga diqqat bilan qaraganman ham, ko'rganman ham. Uloq ko'pkariday chopgan bizni otlarimiz buni maqtanish deb tushunasizlarmi? Baland baho berish deb tushunasizlarmi? Nima deb tushunishingizdan qat'iy nazar, bu otlar shu narsaga chidagan, shu narsaga o'rgangan otlar. Bu otga qachon shunaqa paytda murojaat qilinadigan bo'lsa, bu otlar podvodit qilmaydigan otlar. Pand bermaydigan otlar mana shu otlar bo'ladi. Va o'sha asrlar davomida jangovorlik
ruhu bilen terbiyelengen atlar. Bu atlar bilen cüde kette cengler bugün. Hazır Pentagon'da hatta Pentagon'da, Amerika'nın Pentagon'u, bizim dinlememizde etken de Müdafaa Hazırlığı. Bütün dünyadaki büyük komandanlarının taktikasını örgene degen bölümü var. O yerde Çingiz Han'ı hem, Çingiz Han'ın hem, Amur Timur'ın hem, Celaleddin'ın hem, Caesar'ın hem, Alexander Makedonski'nin hem, hemen büyük sarkardaların taktikası örgenlendi. Ana şu Pentagon'da örgenelgende Amur Timur'ın stratejisini, taktikasını örgeniş için kubrak var hacretlerken. Kubrak vakt Amur Timur'ın taktikası örgenelirken. Amur Timur'ın en taktikalarının en güçlüsü, stratejisi hem atlı koşunu bugün. Amur Timur'ın çavandazları 100 metre masafadan bir dakikada 6'da kemandan 6'da ok uzuşka ulgurup 100 metreden Almahan'ın başıda mişenge, başıda uşabayagi önmege tegiz edigen derecedegi çavandazlık ve kemandan ok uzuşka.